Assalomu alaykum, kanalımıza kuzatib o'tirgan aziz do'stlar. Buyuk ko'chmas mulkimiz Xudo xolasa 4-dahadamiz. Aziz do'stlar, 2-qavatda 4 qavatli binoning 2-qavatida 2 xonali kvartiramizni sizlarga donishtirib o'tsak, garaj qismlarimiz ham, eshiklarimiz ham turist eshiklardan o'tib olamiz deyin. 8 yerinden yine donqiydi. Kanalımız hurmatli obunachilar. Bismillahirrahmanirrahim deb kvartiramıza girdik. Kvartiramızda xonaları alohida. Hojatxonasi ham hamma narsasi alohida so'rab bilgan mijozlarimiz bor edi. Shular uchun bu do'stlarimiz bo'lsa tarqatinglar. Bu joyimiz Urgan shahrida 4-mikroyonda. Aziz do'stlar, Toshkentdan telefon uradilar bizlarga. Bu 4-mikroyon Urgan shahrida bu joylarimiz. Bizning joylarimiz Urgan shahrida. Eshiklarimiz, oynalarimiz ham ko'ringlar. Plastik ramlardan. To'q kontenli kataloglarimiz, registrlarimiz turibdi bellarda yurtdoshlar. Devorlarimiz aboy, eshiklarimiz ham oq svetli eshiklar, mana shunday ekan. Eshiklar almashtirilgan. Joyimizning narxi ham ajoyib narxda, 2-qavatda hamma narsasi zo'r, ajoyib yurtdoshlar. Yurtxonamizda hammalari aboy. Bu yonimizda mehmonxonasi, kanalimiz hurmatli obunachilari. Devorlarimiz aboy. Konditsionerimiz bor ekan. Yurtxonamizning konditsioneri ham hamma narsasi tayyor. Faqat girib yashab, nima deydi, döşashtirib girib yashagi deyin. Qo'llaringizda urmaysizlar, hech qanday remota nataman deb o'ylamaysizlar yurtdoshlar. Eshiklar almashgan. Bu yonimizda samozyerimiz endi. Samozyerimiz oppoq chiroyli qo'yibdilar yana. Beni registrlar qo'ygan ekan. Tak, bu yonimiz hojatxonamiz ekan, yurtdoshlar. Hojatxonamiz. Tak, issiq o'tishga, sovuq suvni o'tishga turgan joyida ajoyib. Yurtxonamizda yana shunday bir xonalar alohida so'rab bilgan do'stlarimiz bo'lsa, tarqatib qo'yinglar shu joylarni. Bu yonimizda endi hamma biladi, zakrytiy 6 metrlik balkon bo'ladi. Bu konturun katolimiz ham shu yerda bo'ladi yurtdoshlar. Yana oshxonani ham shu yerga ko'chirib, berimizda bir choy ichib, azam bilan choy ichib, ovqatlanada yer qilib qo'ysam bo'ladi bu yerda. Aziz do'stlar, bir mebellarni qo'yib. Kanalimiz hurmatli obunachilar, hamma oynalarimiz plastik oynalar, duh kontrolli katollarimiz turibdi, registrlari turibdi. Yoqib bersangiz siqinib turadi aziz do'stlar. Narx ekranda yozib turadi, bemalol telefon olinglar, telefonlaringizni kutib qolamiz. Do'stlaringiz bo'lsa tarqatishdan chiqarmanglar. Kanalimiz hurmatli obunachilari, joyimiz 4-mikroyonda ajoyib yerda joylashgan. Shunday ajoyib joyimiz.